Assalomu alaykum, qadrli futbol sevar do'stlar, aziz futbol muxlislari. Sizlar bilan futbol olami kanalimizda ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa boshlaymiz. Eng so'nggi va tezkor xabarlarni to'plashga harakat qildik. Demak, shunday ekan, videoga like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa ko'p cho'zmasdan boshlaymiz. Liverpulning yozgi transfer oynasidagi asosiy maqsadi ma'lum bo'ldi. Angliya milliy jamoasi hamda Borussiya yarim himoyasi Jude Bellingham yozda APLga ko'chib o'tishi mumkin. Insider Fabrizio Romanoning yozishicha, Bellingham Liverpul klubining yozgi transfer oynasidagi asosiy maqsadiga aylangan. Klub jahon chempionati 2020 dan keyin Dortmund klubiga taklif yuborishi kutilmoqda. Jurgen Klopp maydon markazidagi muammolarga aynan ushbu futbolchini yechim sifatida ko'rmoqda. Qayd etilishicha, nemis klubi Qatardagi Mindualdan keyin futbolchisiga narx belgilamoqchi, chunki Jude bilan amaldagi kelishuvda uning tovon puli miqdori belgilanmagan. Avvalroq angliyalik 19 yoshli futbolchiga Real ham qiziqish bildirayotgani haqida xabar qilingan edi. Real Manchester City yulduzi uchun 40-50 million euro to'lashga tayyor. Madridning Real klubi Manchester City va Portugaliya terma jamoasi himoyasi Joao Kanseluga qiziqish bildirmoqda. Manbaga ko'ra, Ispaniya klubi futbolchini kelasi yozda qo'lga kiritishga umid qilmoqda va u uchun 40-50 million euro to'lashga shay. Futbolchining o'zi ham madridliklar safiga qo'shilishga qarshi emas. 28 yoshli Kanselo joriy mavsum shaharliklar tarkibida 10 o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi va 3 gol uzatmani amalga oshirdi. Uning klub bilan shartnomasi 2027 yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Kroos Real bilan shartnomani uzaytirishdan bosh tortdi. U pik formasida faoliyatini yakunlamoqchi. Real yarim himoyasi Toni Kroos ushbu mavsumdan keyin faoliyatini yakunlashi mumkin. AC'ning xabariga ko'ra, 32 yoshli futbolchi madridliklar bilan yozda tugaydigan shartnomani uzaytirish masalasini muhokama qilishdan bosh tortmoqda. Kroos imkon qadar ko'p o'ynashni emas, eng yuqori cho'qqisida ketishni istaydi. U 34 yoshdan keyin o'ynashni xohlamaydi. Qolaversa, Toni yosh futbolchilarning rivojlanishiga xalaqit bermoqchi emas. Shu munosabat bilan Real allaqachon yarim himoyachiga o'rinbosar qidirishni boshlagan. Nomzodlardan biri Flamengo'dan 21 yoshli braziliyalik Gomes da Silva. Real Holandni qachon va qanchaga olishni hal qildi. Real jahon futbolining eng zo'r hujumchilaridan biriga ega bo'lmoqchi. O'tgan yozda Kylian Mbappeni qo'lga kiritishga yaqin kelgan madridliklar fransiyalik futbolchining qilmishidan xafa bo'ldi va kelajakda u bilan hamkorlik qilish fikridan qaytdi. Real Erling Holandni olib kelmoqchi. Qirollik klubi norvegiyalik to'pchilarni 2024 yilning yozida transfer qiladi. O'sha payt Holandning shartnomasida uni 180 million yevroga sotib olish huquqini beradigan band ishga tushadi. Ungacha madridliklar Karim Benzemani asosiy yulduz vazifasini bajarib turishga ko'ndirish kerak. Buning uchun fransiyalik hujumchining yakunlanayotgan shartnomasini yana bir mavsumga uzaytirishga ko'ndirish kifoya. Holand o'tgan yoz Realga ko'chib o'tishga qo'lmadi. Mutaxassislar buni norvegiyalik hujumchi tarkibda Karim Benzema borligi bilan izohladi. Erling 60 million yevro evaziga Manchester City'ni tanladi. Shomurodov Modrich va Saloh bilan bir qatorda tilga olindi. EA Sports FIFA xalqaro tanaffus paytida o'z terma jamoalarida yaxshi natija qayd etgan futbolchilar ramziy jamoasini e'lon qildi. Qiziqarlisi, hamyurtimiz Eldor Shomurodov ham bir qator yulduz futbolchilar qatorida ushbu ro'yxatda tilga olingan. Qayd etish lozim, Shomurodov Kamerun hamda Kosta-Rikaga qarshi bellashuvlarda bitta gol hamda bitta assist muallifiga aylandi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Bizdan uzoqlashmang. Ertadan yana klublar miqyosidagi musobaqalar, chempionatlar qaytdi. Biz esa yanada tezkorlik bilan sizga yangiliklar tayyorlashga harakat qilamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling. Sizga eng past koeffitsentlar orqali zo'r pul ishlab olishingiz mumkin bo'lgan AddingsBet bookmaker kompaniyasini tavsiya etaman. Ro'yxatdan o'tib omadingizni sinab ko'ring. Omad ssilkasi kommentariyada bo'ladi.